Bugun O'zbekiston xalqi, men Valijon Kalanov, Amir Temurning chevarasi, men ota yovim bo'lgan Xitoy ekspansiyasiga qarshi turib 2018-yildan beri harakat qilib kelmoqdaman. Boshqa davlatlarda blogerliklar qilib, nimalar qilib, Xitoy ekspansiyasiga qarshi turishdi. Butun dunyoga jar solib kelmoqdaman. Hozir Xitoy 5ta davlatni, O'rta Osiyoning 5ta davlatini bizning yerimiz deb e'lon qildi. Shuning ichida bizning O'zbekiston ham bor. Tojikiston ketdi-ku endi, yarimidan yarim olib qo'ydi. Uje hozir Tojikistonda masjidlar yopilib, kinoteatrlar bo'lyapti. Endi Qozog'istonning ham uje yerlari ketib boryapti. Mana bu O'zbekiston Qirg'izistonda ahvolini ko'rding. Qirg'iz xalqi quvib chiqargani bilan qarzi algizda qoldi. Katta obyektlar endi Xitoyga o'tib ketadi. Mana bu yerda O'zbekistonda, mana Sirdaryoda boshqa viloyatlarning hamma joyida zavod, fabrikalar ochib oldi. Kimdan ruxsat so'radi? Kim berdi ularga non ko'rdi? Kim olib keldi Xitoydan bu yerga? Mana shunga javob berish kerak hukumat. Keyin O'zbekistondan chiqayotgan oltinlarni topib bersin. Byudjetning pullari qayerga ketyapti? Umuman O'zbekistondagi boyliklar qayerga ketyapti? Keyin bir nonko'rlar aytadi. Haligi yalaxo'rlar, tupoy anaqanglar, ana Karimov mana qangi dono gapin, u Karimovning gapi emas edi. George Washingtonning gapi edi. Vatan menga nima berdi emas, men vatanga nima berdim degan gapni, u dona gapni George Washington aytgan. Bu elektron tellerga saq chiqib berdi, chayna virusdan. Keyin mana oradan ancha vaqt o'tdi, hozir men mana shunaqangilarga ham aytarim. Ey, ertaga Xitoy bosib olgandan keyin sen Xitoy tilida o'rganib olsang ham, isming, familiyangni Xitoycha qilib olsang ham, diningni ham Xitoycha qilib olsang ham, baribir so'ylasan, baribir o'ylasan. Qizlaringni yetalab olib ketadi, 6ta provinsiyasiga 60 million bo'ydog'i bor. Cholik farqi yo'q ularda. Olib borib qo'shaveradi qizingni. Qizing xohla tegasan, xohla ketasan. Lagerga deydi. Lagerda qancha fashistlari zo'rlaydi, xo'rlaydi, uni sanog'i yo'q. O'shaning uchun Xitoyga qarshi turinglar. Xitoy fashizmni olib boryapti, terrorizmni olib boryapti. Yo'qolsin terrorist Xitoy, yo'qolsin fashizm. Meni yaqinda o'tgan yili dekabrning 11-ida pasport olib turin, Rossiyaga ishga ketaman degan edim. Pullarimni oldi, kvitantsiyalarimni oldi, hammasini nima qilib bo'lib, uje 10 kundan keyin chiqaradigan, bir oydan keyin ham chiqarmadi, 2 oydan keyin ham chiqarmadi. Keyin bilsak, yuqoridagilar ruxsat bermaydi sizga dedi, pasportimni aniqangi qilib dedi. Mana nonko'rlar. Endi mana shu gaplarimni hammasini iloji bo'lsa bo'lishing sizlar, nimadan befarq qolmang sizlar. Xitoyga qarshi turish uchun demokratik huquqlaringdan foydalaninglar, urush qilinglar, jang qilinglar demayapman. Demokratik huquqlaringdan foydalaninglar. Kimga ovoz berasan, kimga nima qilasan, u sening huquqing. Sen agar shundan ham qo'rqsang, unda o'lgan bir umrlik qulsan unda. Hozir men Shavkat Mirziyoyevning kelajakda men unga vatanimni ham, farzandlarimni ham hech kimga ishonmayman. Kim vatanga oqko'zlik qilsa, nonko'rlik qilsa, vijdonsizlik qilsa, mana shu maddohlar, biz anaqaqa mazlumman deb o'zlaringni aldamanglar. Hamma narsani ko'rib turibsizlar, hamma narsani bilib turibsizlar. Ertaga qiyomatda javobi bor. Ertaga bola chaqangni, qizingni ko'zingni oldida zo'rlaydi, qizingni sudra olib ketadi, undan keyin kech bo'ladi. Ko'zingni ring aralash qon oqadi. Bilib ol. Har kim o'z nimasini bilsin. Kim vataniga xoinlik qilsa, kim o'zbek xalqini qirilib ketsin, o'zbek xalqi bundan ham xor bo'lsin, o'zbek xalqi bundan ham ko'chalarda yonib ketsin, suvlarda oqib ketsin, bundan besh battari bo'lsin desa, mana Shavkat Mirziyoyevga ovoz beradi. Bo'ldi. Men aytarim shu. Xullas, mana bugun juma kuni, fevral 26-mi bugun, 27-mi? Juma kuni men hozir hokimiyatga ariza bilan ketyapman. Agar bugun chiqmasa, meni libo ayblar bilan ayblab qamashim mumkin. Birovni zo'rlab qo'ydi deydi, birovni unaqa qilib qo'ydi, inqilobga chaqirib qo'ydi, unaqa bunaqa deydi. U meni ishim emas. Aytdim, inqilob qilish o'zbekning legitim huquqi bo'ladi. Buni
BMTda kongressida tasdiqlangan. Uzurpatorga qarshi isyon ko'tarish bu birinchi o'rinda konstitutsiyani hurmat qilish degan gap. Mana arizani yozdim, hozir arizani hokimga olib kirib beraman. Menga ruxsat berish kerak, piket mitinglar uchun ruxsat so'radim, qonunni buzmagan holda. Agar nima qilmaydigan bo'lsa, agar menga biron-bir anaqangi bo'layotgan bo'lsa, iltimos chet el tashkilotlariga, Birlashgan mamlakatlar tashkilotiga yetkizib qo'ying. Hamda AQSh prezidenti Jo Baydenga yana O'zbekiston Respublikasi ombudsmani Firuza Eshmatovaga baribir bilaman, noqonuniy u nimalari ishlamaydi, u Rashidovaning davrida ham shu edi, bular ham shu kecha idorasining o'zida уже noqonuniy anaqangi bo'lyapti, inson huquqlari buzilib yotibdi u yerda ham, uni hammamiz ko'rdik. Shunda ham endi keyin AQSh China jinoyatlari bo'yicha kongressmenning bosh kongressmeni Marko Rubioga, AQSh siyosatchisi Mayk Pompeyoga hamda Turkiya prezidenti, endi men liderman, men musulmonlarning lideriman, men turklardan lideriman degandi. Hozir internetlardan ko'rayapman, Xitoyga qarshi chiqmay, naoborot, deport qilmoqda, ularni Tojikistonga deport qiladi, men shu bilan qutuldim deydi, bekor aytyapti. Tojikiston u Xitoyga уже полный ishlashni boshladi. Ilohiy ismlar, Muhammad, shunaqangi ismlar qo'yilish taqiqlandi. Anovi Imomali vijdonsiz, sotqin, xoin уже xalqini уже yotqizdirib berdi Xitoy ostiga. Men shu kim? Mana shu siyosat yaxshi desa, u nonko'r bo'ladi. Mana shu O'zbekiston xalqining anaqasi bo'ladi. Men ularga javobim bermayman. Agar kim mana shunaqangilar bo'lsa, ism, familiyasini hammasini iloji bo'lsa rasmlargacha olib saqlayin qilinglar. Bular kelajakda qora bet bo'lib qoladi. Mayli, hammamizga omad tilab omadini bersin, Alloh bizni qo'llasin. Xitoy ekspansiyasiga inson bo'lsang qarshi tur. O'zbekiston xalqi, millatining farqi yo'q. Qozoq, Qoraqalpog'iston, tojik, Iron, tatar, rus, nemis, hammamiz biz insonmiz. Inson insoniyat jinoyatchisi, terrorist Chizimbiga, kompartiyaga qarshi turaylik. Meni millatchilikda, meni boshqa narsada, oddiy narsadan ham уже qora gap kirsa bo'ldi bular. Men liboy narsani mo'ynimga qo'yaveradi. Men sud hukmiga ham ishonmayman. Hukumatni adolatli adliyasiga ham ishonmayman, prokuraturasiga ham ishonmayman, umuman silovay strukturaga ishonmayman. Hozir men orqamdan tushayotgan militsiya, milliy xavfsizligi, davlat xavfsizligi hamda ana ichki ishlar organlari, men sizlarga soliq to'layapman. Hozir konstitutsiyadan chiqib alohida og'zaki buyruq bilan xizmat qilsalarini teshib chiqsin, bolalaringizni tomog'iga yedirayotgan luqmalari teshib chiqsin, rozi emasman. Hammanga aytarim, ertaga sen ham bola chaqangni mana shu kuyga soladi, ertaga sen ham bola chaqangni oldida seni olib ketadi, sen ham oporadi, baribir so'yadi, ota onangni ham yo'q qiladi, sen ham yo'q qiladi, qizlaringni fohisha qiladi, o'zlariga Xitoyning fohishasi bo'ladi. Eslab qolinglar mana shuni, kim vataniga, kim o'zbek xalqi, kim insoniyatga dushmanlik qilsa mana shu Xitoyga nima qiladi, Mirziyoyevga ovoz beradida Xitoyda olib kiradi. Hozir Sirdaryoni Malek degan joyida Gigant bilan Malekning oralig'idagi Qozog'iston betonkasini orasiga bir zavod qurgan, shunda sassiq hid chiqaradi, suvini zavurga quyib yotibdi, chidab bo'lmaydi. Gulistonlarda ham zavodlar bor, Jizzaxda ham promzona bor, promzonada o'zbeklarni ko'tiga tepib ishlatyapti Xitoylar. Avval akam menga qarshi edi, o'z ko'zi bilan ko'rib o'zi yoqasini ushlab qolibdi. G'ururing yo'qmi, nima qaytarmaysan desa bizni qamab qo'yadi deydi. Mana ana ko'ryapsizlarmi, hali undan boshqa joylarda qanday bo'lyapti, shuni qayerda nima bo'lyapti, mana shu yerga yozinglar, qo'rqmanglar, bo'ldi уже taqdirlaring, уже kelib bo'ldi. O'zingning haligi qo'rqoqligingni sabrlik deb aldamaginda, sabrlik deb nima Xitoy kirib kelgandan keyin botir bo'lib ketasanmi, o'zingni aldama.
таланганыңды, хорланганыңды тирі қаған мұрданға шүкір қыма. Болды ма? Шүкірістан, шүкірана деген нәрсені жиғыстырыңдар, ақ хоқыларын талап қылыңдар, демократия хоқыларын талап қылыңдар. Кетсін, мен ватанымнан, юртымнан кетсін Қытай харамлары. Қытай харамларға кіндігі уланып қалған рахбарларын құрып кетсін, болашағасын алып кетсін жаққа. Құда қаласа, біз залымамыз, ертеге хүкімет алмашады, иншалла, бұйыл болмаса 22-ші жыл анық алмашады. Ана шунда қысап кітап болады. Mana bizlar zolim emasmiz, biz ularni qamamaymiz, ularni qustirib, xalqdan talagan bulini qustirib, yap yalang'och qilib Xitoyga deport qilamiz. Polni, bola chaqasi bu, bola chaqasini ham olib ketdi. Bola chaqasi ayib yo'q, lekin o'sha haramlarni yuborish kerak. Bola chaqasiga ham haram yedirib qo'ydi. Haram yegan nima bo'ladi? Mana Lola Karimovani qizini ko'rdilaring. Qanday algi hezalak basharalar bilan kayf qilib o'ynab yuribdi. Ha? Әлігі хайкалға сығынадығандар білі олыңдар. Оталарың мана шу жәмиетті келі жәгі бұйық деп, мана шунақаңы нәрсаларды, тодаларды, кәләміш қорларды атрафыға егіліп оған мана шу оталарың болады. Менің отам Орта Асияны ләшкәр білін кіріп барған, басып барған, от білін. Шындың ма, сенің отаңның дәуірді, Мұрзиевтің дәуірді, лапатқа білін, сұпырғы білін басы ол. Бұның фарқыға барыштың селерді, ана жоқ, отамызы мұстақылықты ап берді, бұты алпамышқы олады, ана қаңын қылы бір өзі автомат білін бекарын айтыпсан, Горбачевын вақылды, кейін Өзбекстанның халқы жөрді, митинг қылып, тіл, Өзбек тілін дәулет тілі қылдырды. Ұнан кейін барша отан қаршы болған, қаршы болып, анақалар өткіздірген, референдум өткен. Өлгенің арқасынан кәпірмейді дейді да. Мана, өлгенің арқасынан кәпірмейді. Мұхаммад пайғамбарымыз айтқан, фасықты, мұнафықты, 200-лі машы залымның арқасыдан, өліге тіріге сұқа өріш керек. Шоны үшін мана фрауында ал айтияр. Фрауындан кейін сені оталарың. Қарашы болды, еғіштірің, хайкалғы сығынышты болды, бас қылыңдар. Ялғанша отайынды кәпірге халы, селардың робот болып қойғансылар ка? Чип, анықанғы қош қойған, дап-дап-дап-дап-дап, шуммайсыларым, әлеңем қымайсылар, манқұрт болып қойғансылар. Құллас кәп шу. Хақ қоқынды біл, Өзбекстанның келіжәгін ойлы, қазір бізден әжіріп, естір әжіріп шыққанда, Эстонияны алғын, қазір ең кәм айлығы 1000 доллар. Оларда еш нәрсе жоқ, на газ бар, на нефт бар, еш боласы жоқ. Халқы бар, қанун мәккәм оларда, қанун шоколады, мана Европа, Америка, мана шыларда. Біз Россияға қошылмаймыз, бізге керек емес, біз Түркістан тұран болырамыз. Болды, бас, бізге керегі жоқ, Россия, мына Қытай, ана ол нәжәсілері айтады ғой, асалары, өткенде мен айтқам, асалары фалан километрден іздеп барар екен, асалды, болды. Қара шивіндер фалан километрден нәжәс іздеп барар екен, барып нәжәске барып тұр, ана, коммунистік партия. Европаны, мына демократия дәулеттерді алсаң, жалғыз бір адамға бізге тоғыры келмейдіген, мына екі жынысты бірге нима қылған, қалған қанунлары хаммасы шықалады. Бұрау ерді ана қаңын қылмайды. Кейген 100-та, 200-та, 300-та адам әлігі телегрантыл вайран қып үрмайды. Я бір жеге бареткен болса, юлларды тосып ташамайды оларды. Мана Меркелден көріңдер, екте машина үрады. 4-та ана қасы білін шапиор болды. Екте машина болды бар еуі. А, біздікі енді, о, ота келі әпті, мұна қаңын келі әпті, көчелерді тазалай. Құдды Мұрзиевтің өзі мана шындай Дәліғі кәпіл қойған әлігі маңқұртларды, маддақ, яла қорларды көрдің. Құда қаласа, манышын маңқұрт, яла қорларды, яңғы президент болса, манышын аған яла қорларды, бір өмірге хачатқана тазалайдыған, кім алым болсын фарқы ек ұшалар, мақтадымыз автоматистікі, тамға басылыш керек, и все, туалетлерден нәр өтмәсі керек. Мана әлігі кім? Ұзақ Канадада отырады кәнілігі бір маддақ бар кәнілігі журналист, құшып деген. Ана шо өп Ташкент аэропортыны ошаның қатты анақаңы туалет тазалайды кәні болыш керек. Ұзақ қаласы шо ем болады. Бізге біз залымамасымыз. Дабай, ішінді байжардың ма, нұма қылдың ма, енді кет еркекше сөз бердің ма, епле алмасам кетемен деп, кет енді. Башта артма, Қытайда ап шығып кет. Моллаларға, қаручы, азыр дәулет қапсыздығы дәгі молла бұлардың. Хаммасы имамлар отырған бар дәулет қапсыздығы. Көрділәрің әлігі университетті ромалды қымая қылып чықалмады да, ромалды қымая қығанларды қаматы барды. Екәләсінем, кітап берді да арқасының қаматы барды. Анау
Maga mesupti qamat almadı, unga kitap berip qamat almadı. Lekin anolar qamati vardı. Mana duhu hem yoqda. Duhu hem yoq bu cholaq mollalarda. Boldi. Ki mollalarda biz gapiribdi de bir ikkitasi aytibdi. Og'zinga qarab gapir deb. Ey, Xitoyda hozir qamoqxona masjidlar qamoqxona bo'layotganda, masjidlar fohishaxona bo'layotganda, masjidlar buzilib yotganda, imomlar zo'rlab aroq ichkizdirilayotganda, imomlarga zo'rlab cho'chqan tumshug'ini zakshga qildirayotganda sendan duoibat chiqmadimi? So'rasa siyosatga aralashmayman dedingmi? Islomda bunaqa yo'q. Zolimga, zulmga qarshi turishini, kofirga qarshi turishini aytgan menimcha. Mana shunga tura olmadingmi? Znat sen hech kim emassan. 5 marta namoz o'qi, 100 marta tahajjud namoz o'qi. Makkaga 5 marta borib keldim deydi bittasi. Ey, eshak 1000 marta borib kelsa ham Makkaga shu eshak bo'yicha qoladi. Hech qachon odam bo'lmagan. O'sha ayta olmagan tilingni mana shu duoibat qila olmagan shu farshistlarga dinimiz dushmanlariga ovmin qilib nima qila olmagan narg'i dunyoda tiling azobda, tiling olovda yonadi. O'ylama men jannatga kiraman. Jannatga kirmaysan. Buni Alloh taolo adolatli chunki. Alloh taolo biladi uni. Xullas hamma o'z nimasini bilsin. Mana u Susanbil televideniya zombi TV'ga ishonmanglar. Uyuk uysin bularni. Yegan ovqati luqmasi nima qilmasin Allohning o'ziga kifoya bular. Haqiqatni aytmaydi, to'lka yalash, yalash din idoram, yalash. Lekin hamma yoqda vayron bo'lyapti, bu to'g'risida bir og'iz aytmaydi. Uyun kuysin, eshitayotgan bo'lsalaring, ey jurnalist, hali O'zbekiston televideniyasining ayrim jurnalistlari, uylaring kuysin, haqiqatni aytmaysan, haqiqat yashirasan, faqat sen yalaysan. Xo'p, xullas, agar men bugun yo ertaga efirga chiqmay qolsam, znash menga tuhmat qilingan bo'ladi. Kim bo'lsa, agar meni 100 yilga qamab tashlasa ham, otib tashlasa ham, Xitoy ekspansiyasiga qarshi tur. Bugun qarshi turmadingmi? Sen mangu boqi qulsan.